Sergeli filialimiz ochilyapti. Sizni qanday syurprizlar kutyapti? Rasmiy ochilish kuni munosabati bilan maxsus takliflar bilan qarshi olamiz. Ushbu ko'rib turgan troykangiz atiga 99 mingdan. Turkiyada ishlab chiqarilgan ushbu troykalar 6 oydan 18 oylik o'lchamlarda o'g'il bola va qiz bola uchun mo'ljallangan modellarda. O'g'il bolalar uchun mo'ljallangan navbatdagi troykalarimiz 6 oydan 5 yoshgacha bo'lgan o'lchamlarda, narxlari esa atiga 129 mingdan. Carters brendining olimpikalik troykalari atiga 129 mingdan, o'g'il bola va qiz bola uchun mo'ljallangan modellarda 6 oylikdan 24 oylik o'lchamlarda. Qizaloqlar uchun mo'ljallangan 7 xil modeldagi ushbu troykalarimizning narxlari 129 mingdan, 6 oylikdan 4 yoshgacha bo'lgan o'lchamlarda. Turkiyada ishlab chiqarilgan 9 oydan 18 oygacha bo'lgan o'lchamlardagi ushbu kombinezonlar 129 mingdan. Turkiyada ishlab chiqarilgan ushbu двойка lar o'lchamlari 9 oydan 24 oylik o'lchamlarda, narxlari esa 129 mingdan. Ushbu вязка li двойка miz esa atiga 36 mingdan. Turkiyada ishlab chiqarilgan двойка va тройка lar ham maxsus taklif bilan atiga 129 mingdan. Junis brendining barcha mahsulotlari uchun esa 20% lik chegirma. Bolalar uchun tagliklar, onalar uchun gigiyenik vositalar, quruq va nam salfetkalar, barchasi uchun chegirma amal qiladi. Ushbu qatordagi barcha oyoq kiyimlarimizga 15% lik chegirma. Mamas Papas двойка lari ham maxsus taklif bilan 149 mingdan. Birinchi xaridorlarimiz uchun esa Bibhum brendidan sovg'alar va albatta Foki do'konining Sergeli filialidan ham рандом sumka yig'gan mijozlarimiz uchun maxsus vaucherlar sizni kutmoqda. Bundan tashqari Junis brendidan ham maxsus sovg'alar sizni kutmoqda. Rasmiy ochilish kunida birinchi 20 ta mijozlarimizni maxsus vaucherlar kutmoqda. Rasmiy ochilish kunimiz 15 dekabrdan Sergeli filialimizga tashrif buyuring va aql bovar qilmas takliflardan foydalaning. Ha, aytgandek, Sergeli filialimizni topish uchun Yandexdan Fogi deb qidiring.